Sizlar bilan yana Minecraft o'ynab maza qilmoqchimiz. So'kilib ish qilib ziq qildi. Keyin bu pechkalarda hech balo yo'q ekan. O'tgan qismda biz olmos topib, mana la'nat portal qurib, oltin ham topgandik. Bugungi maqsadimizni nima qo'ysam ekan, shuni o'ylayotgandim. Mana olmoslarimiz. Har bitta joyga bittadan qo'yib chiqamiz. Buni ustiga bittadan qilib bo'lmaydi-ku aytgancha bu versiyada. Hozir bunday qilamiz. Voy. Ne qilamiz? Bu yoqqa qo'yamizda buni. Bo'lmaydi-yu. Bu qilib bo'lmaydimi? Bu siyaqlash stolni yarsam bo'lar ekan, lekin bu kirkasi emas, shuning uchun kirkaga bu taxtam yo'q. Har doim shu taxta muammosi bo'laverar ekan. Hech qanday men daraxt chopib, ana shu haqda aytgandim-ku men. Topir uncha yaxshi ishlatolmayapman, ishlatmayapman. Ishlatolmayapman, ishlatmayapman. Buni qaranglar. Ko'p daraxt chopib olay. Bir ikkitashcha. Zerikarli bo'lib ketadi, shuning uchun men juda tezlashtirib yuboraman. Ja, ikkita bo'lmasa ham. Bo'ldi. Yana nimaga jonli video olib bormayapsan desanglar, men stream endi 3 kunlardan keyin qilsam kerak. Bugungi maqsadimiz nima qo'yay? O'zi o'ylab, mana shu yerda o'tirib o'ylayqan, keyin videoni yoqaman. Obunachilar, men maqsadni o'ylab, yana bir marta olmos topish, yana 3 ta topor uchun. Bo'ldi. Maqsad tayyor. 2 qism bo'lib ketishi mumkin. Bu 3-qism. Har doimgidek. Блин. Брат, mana shu yerda birorta joydan loy olib, loy bilan bo'lsa ham loy bilan o'rab qo'yay mana shu yerda. O'rab qo'ymasam qishloqlar ham kirib o'lyapti. И graviy. Как раз flint kerak edi. Flint. Temir, temir. Bu yoqda kovlab ketaman. Hop, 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 hop. Hop. Bo'ldi. Kremni ham shu yoqqa tashlab ketamiz. Hop. Qaytib boraylik. Hozir qaytib boramiz. Agar ja bo'lmasa, bu yoqda bunday qilib qo'yamizda. Bunday, bunday. Bunday, bu yoqqa qo'ymaymiz. Bunday, cho'tki. Bunday, bunday, bunday. Ma, ma, ma. Sen urib qo'limda yo'yaman. Chachama seni. Bo'pti. Vaziyatga parkur qilish kerak, bu yoqqa kirish. Bo'ldi, ko'ryapsizlar. Exti. Oxiri men almaslik kirkam topdim. Mana narsalarni topib keldim. Hattoki zombini ham o'ldirishga muvaffaq bo'ldim. Odamlar mana shu median qishloq topmoqchi bo'lsanglar, promokod beraymi? Bepulga shuni tashlab beraman. O'zlaring maza qilib 3 ta toporga, 3 ta kirkaga. Taxtalarim bir sekta oshiq taxtam bor edi. Bo'pti, endi bu yoqdan maydadan sindirib turamiz. Hozir 2 ta cho'pakcha kerak, 2 ta cho'pakcha yetmaydi. Shuning uchun bitta 2 ta sindirib turamiz. Mana bu chekkadagini sindirsa kim biladi? Hech kim bilmaydi. Uzr do'stlar, faqat ana oqib qolishga to'g'ri keldi. Videoni to'xtatib turishga boya juda ko'p yarim soatcha qidirdim men o'sha narsa, yo'qotgan narsalarimni, yu boshqa narsalarimni yarim soatdan ham ko'p qidirdim. Lekin birontasini ham topolmadim. Deymi? Qanday bu yoqda narsalarni olding desanglar, men topdim o'sha narsalarni to'g'risi. Ana gazlarni oxiri yana o'ldiraman, yana tiriladi, yana o'ldiraman, yana tiriladi, tirilmaydi. Ular juda ko'p bo'lib ketdi. Har bir kirganimni ko'rdinglar, yangi portal ochildi. O'shanga ko'payib ketaverdi, ko'payib ketaverdi. Oxiri ana shunday qilib zo'rg'a o'shani narsalarni oldimda, uyga qarab surindi dedimda, o'zim surdim. U uchta, uch xil narsadan ham кровать bo'larkan, uch xil jumlalar bo'ldi. Топор ham yasab, bitta qilich ham yasashim kerak bo'ldi. Qilich ham yasayman endi, qilich. Qolgan narsalarni solamiz, кровать ni o'sha yoqqa qo'yib, respawn bosib ketamiz. Avval алмаз кирка mni ham solib ketay, chunki o'lib ketsam, yexti, yana parodiya bo'lib shuncha narsa yo'qotib ketamiz. Bu yerga кровать qo'yamiz, bo'ldi. Yo, u only spawn. Keldim, keldim, men keldim, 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 men keldim, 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 men keldim, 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 men keldim. Ё-моё, o'rgimchak spawner! Hamma o'rgimchaklar ko'plik, o'rgimchaklar ko'pligini. Yo'q, biron bu o'rgimchaklar zaharlab o'ldiradi, ehtiyot bo'lish kerak. Кирка sindir. Fu, ularni o'ldir, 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 o'ldir. Fu, bu yoqda yop. Fu, ovqatlan, ovqatlan, ovqatlan. Qani narsalar? Uhu, yaxshi, butun sandiqni sindirib olsak ham bo'ladi. Chiqib ketamiz. Ko'klich epik, ketdik. Bizga kirasiz, sen jo'ja ham kirasiz. Bu maqsadimiz алмаз кирка bo'ldi. Алмаз кирка m uyda ekan. Ana endi bu maqsadimiz ham tugadi va yomon bo'lsa ham hammaga, hamma xohlamagan payt xayr.